Assalomu alaykum, assalomu alaykum kvartet jamoasi kanali obunachilar. Hamda kanalimizga obuna bo'lsin turib tomosha qilib turgan do'stlar. Sizlar bilan yana bir bor uchrashib kelganimizdan nihoyatda xursandmiz. Yana bir bor assalomu alaykum deb qolamiz. Bular qachon bir marhamat ko'rsatar ekan, marhamatni juda sog'indik deb intizorlik bilan kutib, shunday videoni avlashkasini ko'rib, "Yo, marhamat" deb kirgan qadrli tomoshabin do'stlar. Do'stlar, bilasizlarmi, oldin bizni marhamat bugun degan loyihamiz bo'lardi. Aynan shu marhamatni har bir qishloqlarga, shaharda o'zida aylanib, syomkalar qilib, shu marhamat insonlarga marhamatimizni ko'rsatishga harakat qilardik. Bu safar ham mana oradan adashmasam 1-2 yil o'tdi, bu narsa bunaqa loyihani qilmay qo'yganimizga 2 yildan keyin mana shu narsani qilishga ahd qildik. Ya'ni shu marhamat bugun loyihamizni davom ettirish maqsadida do'stlar sizlar bilan didor ko'rishtiribmiz. Do'stlar, bu safargi manzilimiz Andijon viloyatida Marhamat tumani dehqon bozoriga bo'ladi. Albatta, juda ko'pchilik talab istaklariga muvofiq bu videoni olyapmiz. Har xil o'yinlar o'tkazamiz. Xudo xohlasa sizlarning kayfiyatlaringizni ko'tarib, marhamatimizni imkon qadar sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Demak, do'stlar, hamma tayyor bo'lsa, like hozir o'zingiz bosib qo'yasizlar. Kanalimizga yangi obuna bo'lib qo'yasizlar. Kommentariyani hozir sizlar qani ko'raylikchi deb yozib qo'yasizlar. Demak, hamma tayyor bo'lgan bo'lsa, do'stlar, biz boshladik. Hop do'stlar, aynı paytda mana svetoforimiz yotyapmiz. Hozir dehqon bozor tomoniga qarab yo'l olamiz. Rashid Bahodir bilan birgalikda. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, bu Marhamat tumani savdo majmuasi. Buni ichida oziq-ovqat, kiyim-kechak, xullas hamma yoqda olsanglar bo'ladi. Birinchi etaji oziq-ovqatda, gullar bor, xullas hammasi bor. Ikkinchi etaji kiyim-kechak. Buni ichiga ham kiradi. Alohida videolar tayyorlaymiz. Biz hozir endi aytib o'tganimizdek, Marhamat tumani dehqon bozoriga kiramiz. Do'stlar, mana Marhamat dehqon bozorining orqa tomonidagi kirish asosiy ishlardan biri. Aynan mana shu tomonga yetib keldik. Kirib sizlarga imkon qadar syomka qilib chiroyli tarzda ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p do'stlar, mana bu yerda ko'ryapsizlar, kartochkalar, piyozlar, hamma qop-qop-qop, bola mana texnikalar ham yuradi. Shu bo'lishiga qaramasdan qovunlar mana. Polida ochib yotgan demak akalarimiz mana shunda mana. Ey, xormaylar akalar. Ey, xormaylar. Charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Qanday kayfiyatlar o'zim? Biz aka anaqa negativ narsa emas bizga. Prosta kayfiyatni ko'tarib, bir sizlar bilan gaplashib, jerikmayapsizlarmi? Mana sizlarga chiqib oldik. Shu haqida. Xullas aka, bitta mantiqiy savolimiz bor. Qisqacharoq. Ha, qisqa. Xohlasiz tez aytish. Qaysi biriga usta bo'lsangiz? Yo'q, yo'q, unaqa men aytaman. Mantiqiy savol keladi, javob bersa, quruq bo'lmasin, hali qo'yibsam deb ketganiga ko'ra 10 ming so'm bolalarga ikkita qorasi ham olasiz. Mantiqiy savol beraylikmi yo tez aytishmi? Qaysi biri? Yo'q, yengilidan. Tez gapirish, qo'ying. Bo'ldi aka, bo'lmasa sizga mantiqiy savol. O'rtaga tashlang, menga emas. Yo, sizga keyin qolgan jilay ishlar bo'lsa, keyin yana davom etamiz. Mantiqiy savol, tuyaga qushni tuxumini bosasa nima bo'ladi? Yashirsa bo'lmaydi. Nima yashnasa bo'ladi? Yashnasa bo'ladi, ochmaydi. Yo'q. Yo, ochadimi deb so'ramayapman. Nima bo'ladi? Tuyaga tuxumni bosasa nima bo'ladi? Yashnasa bo'ladi. Javob shu, a? Qatlis javob shu. Aniq shu. Topolmadingizmi? Aytaman, rostini nima bo'lishini. Prosta hayb bo'ladi aka. Bunda bosirganingizda bosib hayb bo'ladi. Nima deb bo'lmaydi deb. Hech narsa ham ashinga to'g'ri keladi. Hech narsa bo'lmaydi dedingiz. Hech narsa bo'ladi-da. Hech narsa bo'lmaydi degani ashinga. Tuxum sinib ketadi unda. Tez aytishing bo'ldi, tez aytish. Ha, yo'q, qiyin savol bu. Yo'q. Tez aytish bo'lsa bo'ldi. Yo'q. Do'stlar, yuqoriroq kayfiyatda davom etamiz. Menimcha qiziqarli bo'lyapti. Shu bahormi, yozmi, kuzmi, Yusufjon akamiz hamisha mana shu qovunlar ilinib turadi. Gap yemashakalarimizga ham xalq xizmati charchamanglar. Xudo xohlasa, do'stlar, mana bu bahor kela уже qarshi kishilar boshlanadi. Aka o'zi urug'ini ichib bo'ladi, bilib qo'yasiz odamlar. Do'stlar, 4200 so'm, 5300 so'm. Demak, do'stlar, 3 xil narxda uyog'i endi kartochka sortlariga qarab bo'ladi. Endi bundan boshqacha narxlar bo'lishi mumkin. U endi kartochka holatiga qarab turib bo'ladi. Endi hamma narsa ham o'zini sifatiga qarab bahosi belgilanadi. Demak, do'stlar, biz mana shunday kayfiyatda davom etamiz. Do'stlar, to'g'risi foliyaga borib va bunaqa narx topolmas ekansizlar. Biz endiga degan joyimizda qiziq so'rab qo'ydik. Aytib qo'yishdi, do'stlar, mana shu qovunlar necha pul deb o'ylasizlar, taxmin qilinglar, kommentariyaga shuni yozinglar. Sizlarga mana 5 sekund vaqt, 5 sekundgacha men javobini narxini aytaman. Yozib o'tlaymi kommentariyaga? Do'stlar, hech kim eshitib qolmasin, 10 ming so'm ekan. Bemalol kelarasizlar. To'g'rida kelishdi mana 10 ming so'm. Do'stlar, sezonda ham bunaqa narx bo'lmaydi, ishoninglar.
xullas do'stlar, mana bahormi, yozmi, kuzmi, qishmi, qanaqa bo'lsa ham turli xil mevalar, sabzavot ekinlari, xullas hamma yo'llar bor. Bunga albatta shukr qilish kerak. Xullas, mana davom etamiz, yana o'yiningizni yolamiz, o'ynatamiz, gaplashadigan bo'lsa gaplashamiz, davom etamiz. Mana do'stlar, demak, ayni damda Marhamat dehqon bozori oldi eshigidan kirib ketyapmiz. Mana kirishingizga haligi qorni ochlar kirmasin deb qo'yamiz, sababi kirishingizga nonni yeydilari. Va mana shu inson bizni o'ta bir kuchli kuzatuvchilarimizdan biri. Sportchi jamoasi hatto tanqidiy fikrlar, negativlarni borishni istayapti. Qata hamdiz. Va guruchlarni ham bir qator olib qo'yib, narxnog'olar odamlarni ko'rib Halim Orzon ekan u deysizmi? Ha, buni kami bor yana. Ha, bu kami ham bu. Ha. Hali bir 9000 yozilganlari bir ancha-muncha yarimgina bekorgan bevorish. Beraveramiz, xayr-ehson ham bor. Do'stlar, Andijonda devzralari vodiyda, nafaqat vodiyda, respublikada bunaqa devzralar yo'q. Sababi endi biz Surxondaryo, Qashqadaryoda yurganimizda ham devzra guruch deyishardi. Chunki tog'lonlarda nima yerlar to'g'ri kelmaydimi, nima sababdan bilmadik, lekin bunaqa guruch yetishtirilmaydi, faqat vodiyda Andijonda yetishtiriladi. Suzma, sutli mahsulotlarimiz bu tomonda haligi nima deydi? Damashni tuxumlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mashinadan topiladi ular ham. Endi bu yerda to'g'risida nima deydi? Bu yerda kelib odamlarga kayfiyatlarni ko'tarish, kimdir musofirda bir tanish bilishlar o'xshamaganlar bo'lsa, kimdir ko'rib qolgandir mana shu videoni ichida. Agar o'sha qadarlar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib berasizlar. Bu falonchi, falonchi deb albatta o'sha insonlar ham hozir so'rashdi. Kanalni bilmaydiganlar so'rashdi, qatdan qo'yiladi deb va ma'lumotlarda aytdik, xudo xolasa shu tanishlarimdan ko'rib qolsa ajab emas. Bizlar ham marhamamiz endi dehqon bozorga udarajda katta emas. Qo'limizdan kelgancha o'sha ozgina bo'lsa ham joyini ko'rsatdik. Endi nari tomonlarda ham bor, bu yo'llarga ham xudo xolasa o'tamiz. Do'stlar, mana shu dehqon bozordan chiqib shunday kelayotganingizda Al-Fajr degan ajoyib magazin bor. Bu yerda deyarli hamma yo'q bor. Oziq-ovqat, parfyumeriyasi ham bor, meva-chevalar, xullas hamma yo'llar bor. Bemalol kelaverasizlar, to'g'risi men ham shu oilaviy produktlar uchun ko'proq mana shu yerga kelaman, chunki narxlari ham chiroyli, ma'qul darajada. Keyin do'stlar, bu yerda yo'q narsani o'zi yo'qda, biror narsa so'rasiz, "Ey, tugab qopti, qolmay qopti" degan narsalar bo'lmaydi. Ya'ni hamma narsalar bo'ladi, mana bir qator shuni aylantirib ko'rsatib ko'rasiz. Eng qizig'i do'stlar, bu yerda chakana savdo ham bo'ladi, keyin optim ham chiqariladi. Shuning uchun narxlari juda ham bir qulay tarzda. Do'stlar, mana ko'rdilaring, hamma bor, behijolat kelib, bir aylanib narsa olib kechilar bugun. Boyatib o'tganimizdek, bu yerda chakana savdo ham bo'ladi, optim ham tarqatiladi. Shuning uchun narxlar nisbatan jicha yengilroq, behijolat kelib hal qilishlar mumkin. Biz esa yana davom etamiz. Xo'p, do'stlar, mashina ko'tarib kayfiyat davom etamiz. Endi hali sizlar ko'p zeriktirib qo'ymaslik siz uchun buni birinchi video qilib joylayapmiz. Xudo xolasa bundan buyog'i yana videolar olamiz. Buni 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi videolarga ketaveradi. Bemalol tanishlarga shu videoni tars-tars otib qo'yish esdan chiqmasin. Guzgizarcha davom etdilar. Bahodir, like, podpiska yozsangiz, hozir hamma gapni gapirib qo'ydingiz bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, asosiy yetakchi loyihasida ko'rishguncha sog' bo'linglar. Ha, do'stlar, xayrlashib deb o'ylamanglar. Bu yerda to'xtaydi video. 3-4 kundan keyin, xudo xolasa, ikkinchisi mashinadan buyog'i yana tashlanadi.